O'sha, ya'ni italiyani kekslar. Bu italyancha maza, italyancha kekslar, bilasizlar. Tayyormisizlar? Bo'lmasa zavodga boramiz. Ketdik. O'rtoqlar, mana sizlarga aytgan joyga keldik. Zavod to'liq avtomatlashtirilgan. Avtomat degani otadigan degani emas. Bu mana bunaqangi avtomatlashgan liniyalar, haqiqiy tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan, halol sertifikatga ega. Va yegandan keyin qarang. Bo'ldi. Mahsulotlarni har biri sifat nazoratdan o'tadi. Undan tashqari diqqat qilamiz. Bu kekslarda 10 dan ortiq turi bor. Ustidagi, mana ichidagi shokoladlar, начинка lar bor, bular hammasi o'sha chetdan keladi. O'rtoqlar, ko'rdilaringiz, mahsulotni sifati haqida gapirdim. Endi mana ko'rinishni ko'ryapsizlar. Bu hali faqat yosh bolalar uchun emas. Bu 7 yoshdan 70 yoshgacha ota-onalar, buvijonlar, ya'ni xohlagan odam yesa bo'laveradi. Sababi tabiiy mahsulot, haqiqiy italyancha maza, italyancha ta'm. Orqamda turgan stanokni ko'ryapsizlar, bu ABB robot deyiladi. Italiyadan keltirilgan, O'zbekistonda yagona robotlashtirilgan texnika. Nilo kekslari mana ko'rinishda, mana bunaqangi ko'rinishga kelguncha, xullas, 0 dan 100% li holatga kelguncha umuman odam qo'li tegmaydi. Buni faqatgina o'sha Italiyadan kelgan robotlar o'zi qilib, tayyor mahsulot qilib chiqaradi. O'rtoqlar, ko'rib turibsizlar. Ma, bilasizlar, xani huni mayda chuyda mahsulotlarga aralashmayman. Men серьезный Nilo kekslari 10 xil mahsulot. Buni 7 yoshdan 70 yoshgacha odamlar yesa bo'ladi. O'zim ham yedim, maza. Mashinada yuradi endi bugundan boshlab. Nilo desalaringiz, O'zbekistonda har qanday magazin, do'konlarda bor. Sizlar bilan Erik Haydar Nilo.